Sağlamlıqni badanning kasaldan saq bo'lishi deb tushunib olganda, sağlamlıq degan so'z o'z ichiga oladigan ma'nolar ifodalanmay qoladi va sağlamlıqni kichik bir ramkaga qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Chunki tibbiy mutaxassislarning ta'kidlashicha, sağlamlıq fikr, hissiyot, badan va ruh qatorliq 4 narsaning tangpo'nliq ichida bo'lgan holatidir. Bu 4 narsa bir-biriga bog'lanishli bo'lib, fikriy sağlamlıq psixik sağlamlıqdan ayrilmaydi. Psixik sağlamlıqı badan sağlamlıqı bilan bog'lanishlidir. Bularning hammasi ruhiy sağlamlıqdan ayrilmaydi. Adamның barlıq oy xiyallari onun psixik holatidan mustasno emas. İnsanның psixik holati yaxshi turib, uning oy xiyolining nachar bo'lishi mumkin emas. Ya'ni sizning kallangizdagi fikr xiyolingiz ijobiy bo'lgan holatda, sizning psixikingizning buzuq bo'lishi mumkin emas. Ijobiy oy fikrlar badanga ta'sir qiladi va uni rohat his qilish, zehnning ochiqligi, harakatchanlik, ruhning suzukligi qatorliq har xil ijobiy holatlar bilan ifodalaydi. Mubada badan salbiy oy fikrlarni qabul qilganida uni tushkunlik, o'rinliq, as tutilmaslik, irodasizlik, har xil og'riq, semizlik qatorliq holatlar bilan ifodalaydi. Shu aniqki kasallik bir andil o'tirg'i chiqmaydi. O oy fikr va psixikadagi salbiyliklar sababli badanga asta-asta yuklanib to'plangan og'ir bir harg'unlikdan kelib chiqadigan holatdir. Biologik soat insonning ichki a'zolari orasidagi bioenergiyaning muntazam harakat qilib turishi deganlikdir. Biologik soat insonning ichki a'zolaridan bo'lgan 12 a'zo orasida 24 soat davomida aylanib turadi. Bu jarayonda mazkur 12 a'zo orasidagi bioenergiya faoliyatini oshiradi va har 2 soatda mushu 12 a'zoning biri eng mukammal vazifa ado qilish saviyasiga yetadi. Har 12 soatdan keyin har bir a'zo faoliyatchanligidan bo'shab orom olish va keladigan 12 soatdan keyingi faoliyat uchun tayyorlanish davriga kiradi. Masalan, jigarning bioenergiya faoliyati kech soat 1 dan 3 gacha bo'lgan oralikda eng mukammal darajaga yetadi. Uning faoliyati kunduz soat 1 dan 3 gacha bo'lgan oralikda eng tuvan darajada bo'ladi. Mazkur 12 ishki a'zo o'pka, qalin uchay, oshqozon, tal, yurak, inch kuchay, to'saq, naslanish a'zosi, böğrek, ishki bazlar, o't va jigar qatorliqlardir. Tibbiy mutaxassislarning aytishicha, har bir odamning badanida biologik soat bor bo'lib, u badanning turli xizmatlarini radga soladi. Uyqumi shuning ichida. Oqshom soat 11 dan kech soat 3 gacha qon eqimining ko'p qismi jigarda bo'ladi. Jigar bu vaqtda qon bilan to'lganlikdan uning hajmi cho'ngayib ketadi. Mana bu vaqt intayin muhim bir vaqt bo'lib, bu vaqtda jigar badandagi zaharni tozalaydi va qon, balg'am, sapra, savdodan iborat tabiiy xilotlarni ishlab chiqaradi. Badanda bir kun ichida to'plangan zahar 4 soat tozalandi. Agar siz 4 soat ichida uxlamagan bo'lsangiz, jigar zahar tozalash xizmatini olib borolmaydi. Tabiiy xilotlarni ishlab chiqarolmaydi. Chunki jigarning bu xizmatini olib berish uchun sizning uxlagan holatda bo'lishingiz shart. Agar siz kech soat 11 da uxlasangiz, jigarning badandagi zaharni tozalash uchun 4 soat ozod vaqt hozirlab berasiz. Bu oraliqda zahar tal-to'kis tozalanib bo'ladi. Kech soat 12 da uxlasangiz, oldingizda 3 soat qolgan bo'ladi. Qancha kech uxlasangiz, badaningizdagi zaharni tozalashga hech qanday vaqt qolmagan bo'ladi. Agar siz hayotingizni mushundaq davomlashtirib badaningizdagi zahar to'planib mengayveradi. Ondan bir kuni tuyuqsizlar sizga nima bo'lganligini bilmayli qolasiz. Ammo shu chaqda siz bak kechikib qolgan bo'lasiz. Shunga burun yetib sahar turing. Payg'ambar alayhisalom mening ummatimga beriladigan barakat sahar vaqtiga belgilandi deb ko'rsatish orqali musulmonlarni oqshimi burun yetib, ertasiin sahar turishga tashabbus qilgan.